Baba o'zi sevgi uchta narsa tanlamas ekanda. Sevgi yosh tanlamas ekan, sevgi millat tanlamas ekan, sevgi chegara tanlamas ekan. 80 ga kirgan bobo ham bir 70 yoshli momoni yaxshi ko'rib qopti. Shunda bobo aytgan ekan: "Ey, qariganda quyilmadik, kirmadi hech esimiz. Zebi momo ikkimiz yozishamiz esimiz. Shu SMS orqali olgan edik topishib, shundan beri telefonga qolyapman yopishib. Zebi qurg'ur ba'zida ko'ngil g'ashlab qo'yadi. Ayni yarim kechasi gudik tashlab qo'yadi. Zebi jonim, Zebi jonim, mayliga, poyingga tiz cho'kaman, mayli gudik tashlay bir, o'zim qaytib chiqaman. Zebi deydi, Zebi deydi, har kuni tashna qilib jonimni 10 yil oldin to'proqqa topshirganman chalimni. Keyin esa qiqirdab so'ragandi yoshimni, 80, 80 deyman deb chetib yaribman og'zimdagi nosimni" degan ekan. Momo bilan 80 yoshda ham sevilavering hamma gap.